Aslında parlament halk uyda hayot 1000 sokun tüylgeni bilen kabinetlerde iş kaynağı bu yerdeki 140 nafardan ortak deputatlar tomonidan 30'dan ortak yangi qonun hujjatlari üstüde iş olib borilyapti. Ularning har biri bizning sizning taqdirimizga daxldor, kelajagimizga daxldor muhim qonun hujjatlari va biz bu jarayon haqida deputatlar bilan suhbatlashamiz. Mana hozirgina eshitdik, Surxondaryo viloyatining Dinov tumanidan saylangan ekansiz va 150 mingta odam siz uchun ovoz bergan ekan. Aytingchi, bugun odamlar saylovchilar bilan muloqot qay darajada ketyapti? Qanday masalalar qiynayapti dinovliklarni va qanday masalalari bugun qanday og'irni yengil qila oldingiz deputat sifatida? Assalomu alaykum, to'g'ri aytdingiz. Surxondaryo viloyati Dinov tumanidan saylanganman, lekin 150 ming saylovchi orasidan 150 ming hamma saylamagan endi. Aslida har bitta deputatda 140 mingdan 150 minggacha bo'lgan saylovchisi bor-da umumiy. Ammo siz yetib chiqqaningizdan keyin 150 mingta insonni taqdiriga daxldorsiz. To'g'ri. Uchrashuvlarda albatta biz harakat qilamiz, asosan mahallalarda o'ziga uchrashuvlar o'tkazishga. Mahallalarda o'zida yurishga, mahallalarda o'zida odamlarning ichiga kirishga, odamlarning qanaqa savollar bor, qanaqa fikrlar bor, ularni birma-bir hal qilishga. Uchrashuvda berilgan va'dalar, o'sha aytilgan so'zlar, yechimlar bo'layaptimi? Albatta, endi u yerda asosiy biz qo'yayotgan masala partiyamiz saylovoldi dasturidan kelib chiqib, qaysi qonunlarni qabul qilishimiz kerak? Qanaqa bir normativ hujjatlarga o'zgarish kiritish kerakligi to'g'risidagi saylovoldi dastur bilan chiqqan edik. Va men aytishim kerakki, deyarli 80% o'sha olib chiqilgan masalalarimiz ko'pchiligi u yoki bu tarzda qanaqadir normativ hujjatni qabul qilish orqali, demak, o'zining yechimini topgan. Keyingi paytlarda biz aholi o'rtasida borayotganimizda asosan muammolar mahalliy darajada hal bo'lgan muammolar 80% darajada pastda hal qiladigan masalalar. Va biz harakat qilyapmiz keyingi paytlardagi asosan aholi o'rtasida nafaqat muammolarni, kerak bo'lsa o'sha Oliy Majlis Qonunchilik palatasida muhokamada bo'lgan, qabul qilingan qonunlarning targ'ibotlari bilan shug'ullanish va shu bilan birgalikda muhokamada bo'lgan qonun loyihalari bilan ulardan takliflar so'rash. Chunki to'g'ri, bitta odamni, ma'lum bir jamoani muammosini hal qilish mumkin mahalliy darajada, lekin uni agar qonun darajasida hal qilsak, nafaqat ma'lum bir hududni, qishloqni yoki viloyatni, kerak bo'lsa butun respublikadagi darajasida o'sha muammo hal bo'lishi mumkin. Va hozirgina siz aytdingiz takliflar deb. Ayniqsa mana shu so'nggi paytlari bizning parlamentimizda bir yangicha nafas boshlandi. Odamlar bilan bevosita muloqot. O'sha har bitta saylovchining ovozi o'sha qonunlarda ifoda etilyapti. Jamoatchilik fikri inobatga olinyapti. Mana shu siz parlament a'zosi sifatida mana shu jamoatchilikning fikri inobatga olib tayyorlangan shu qonunlarning qanchalik shu hayotiyligini his qilyapsiz? Bilasizmi, qonun loyihasi kirib kelganda men birinchi narsaga bitta narsaga e'tibor beraman. Har bitta qonun loyihasini kirib kelishda tartib taomili bor. O'sha qonun Oliy Majlisga kirib keldimi, Qonunchilik palatasiga, albatta uni jamoatchilik fikriga qo'yilgan joyi bor. Men birinchi e'tibor beradigan jihatim shu bo'ladi. Qani, jamoatchilikka qo'yilganmi yo'qmi birinchi bu qonun? Qo'yilgan bo'lsa qancha muddatga qo'yildi? Qanaqa takliflar bildirildi? O'sha takliflarda qanchasi bironta bir qonun misolida aytingchi shuni. Masalan, mana davlat fuqarolik xizmat to'g'risidagi qonun bu yaqinda qabul qilindi. 20 mingga yaqin fuqarolar tomonidan u yoki bu darajada takliflar bildirilgan ekan. O'shalarni ko'rib chiqdim. Va qay darajada o'sha takliflar jamoatchilik muhokamasi takliflari o'rganilgan va qonunda norma sifatida qonunga singdirilganligini ko'rib chiqish mumkin. Va albatta men o'ylaymanki, bu juda ham yaxshi bo'ldi, chunki bitta masala qo'yilgandi. Qonunning haqiqiy ijodkori va tashabbuskori xalq bo'lishi kerak. Va bu jamoatchilik muhokamasi orqali ham o'zini aksini topyapti va o'zini so'zini, fikrini bilish orqali mana shu qonunlar qabul qilinadi va bu qonun ertaga kimga xizmat qiladi? O'sha xalqqami? Demak, o'z-o'zidan biz ham qonunni qabul qilayotganda o'sha xalqning fikrini olib, xalqning dardini olib, bevosita ularni takliflari asosida qabul qilsak, albatta uni hayotiyligi, yashashi ham yaxshi bo'ladi. Odamlarning faolligi seziladimi joylarga borganda, uchrashuvlarda? Albatta, juda faolligi yuqori. Baribir biz endi bu o'zimizni ham aybdor deb hisob qilamiz, chunki borganda biz albatta Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati kim desa bir asfalt olib keladigan, qanaqadir bir gazni bizda hal qiladigan, gaz tortib keladigan, suvimiz tortib keladigan bir shunaqangi bir sehrli odam sifatida tasavvur qilganda biz shunaqa deb o'ylab ketganmiz. Ularga biz o'zimiz noto'g'ri yo'nalish berganmiz, lekin keyingi paytlarda biz harakat qilyapmizki, asosan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati birlamchi vazifasi u qonun ijodkorligi bilan shug'ullanish, qonunlar qabul qilish bilan butun mamlakatni, bir aholisini, mamlakatni rivojini ko'tarishga hissa qo'shadigan, shunaqangi bir qonunlar bilan qabul qilish bilan asosiy faoliyati shu ekanligini ularga tushuntirib, ularga asosiy masala ham borganda mayda maishiy muammolarni ham qo'yinglar, lekin shu bilan birgalikda kelinglar takliflar ham qo'yaylik. Taklif bilan shunaqa, masalan bitta masala. Sizda baribir sizda haqqingiz bor jamoatchilik nazoratini o'rnatishga. Albatta, jamoatchilik nazoratini o'rnatish, qani qabul qilinayotgan qonunlar, normativ hujjatlarning ijrosi qay darajada bo'ladi? Uni aholi o'rtasida qanaqa, u yoki bu darajada muammoni hal qilish bo'yicha qabul qilingan normativ hujjatlar ijrosi qanday bo'lyapti? Bu albatta bu ikkinchi masala va ikkinchi va asosiy vazifalarimizdan biri ham u hisoblanadi.
O'zbekistonning bugungi taraqqiyot odimlari va uning ertangi istiqbolga daxldor rivojlanish yo'llari. Aynan uning huquqiy asosi mana shu yerda parlamentda yaratadi va shu yerdagi har bir virgul, har bir satr, har bir norma millionlar taqdiriga daxldor. Shu boisdan har bir deputatdan zalvorli mas'uliyat bor. Xato qilishga hech kimning haqqi yo'q. Maqsad xalq uyida qabul qilinayotgan qonunlar millionlar hayotida yashasin.